Nexia 3 2021 ekan, firmadan chiqarib berishadi. Xo'p, kraskasi karnizda metga jichcha o'tgan ekan, polniy bo'lmagan. Tonirovka ruxsatlari tugayapti ekan, 21 yurgani 104 ming yurgan. Holatlari yaxshi. Holatlari yaxshi. Bu tomonni ham ko'raylikchi. Chexollari bor, puligi yo'q ekan, endi anaqa linoleum bor. Qolgan joylari holati zo'r. Bitta kapotini ham ko'raylik. Mashina holati yaxshi. Tekshirtirib bemalol. Xo'p, injektor metanlari bilan ekan. Bemalol tekshirtirib olaverasizlar. 9400 narxi aytishyapti ekan, 9400. To'qson sakkizlik. Bir yuz besh, yo'q, bir yuz bir, o'n besh nol nol. To'qson sakkizlik, bir yuz bir, o'n besh nol nol.